Yolg'on bu degan. Men hal. Nima? Davay, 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 yig'in, yig'in yoshlar, hammasini yig'in. Hammasini yig'in. Hammasini yig'in. Men harf, qarochi, yurak. Yig'in. Sani baxtli bo'lishingni ko'ramiz hali. Hali men buni yo'q qilib yuboraman. Bo'ldi, so'ng boshqa ishlama kerak emas sizlarga. Bu ham bitta materiallar, yolg'on bu degan. Men hal. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan yana men Doston Shuhratovich. Abdulaziz haqida eng oxirgi, so'nggi ma'lumotlarni kuzatib bormoqdasizlar. Kimda kim tergovni chalg'itgan bo'lsa yoki tergov vaqtida kimdir yolg'on gapirgan bo'lsa, ma'lumot bilib turib, ma'lumotga ega bo'lib uni aytmagan bo'lsa o'zidan o'pkalaydi. Nimagaki 50 kundan oshgan Abdulazizni yo'qolgan voqeasiga. Sekin-sekinlik bilan mana shu videoda ham mana isbot, dalillar, qanaqadir kimlar bilandir yozishmalar, yirtilgan xatlar. Hozircha mavhumligicha qolayotgan isbot, dalillar va o'sha yo'qolgan bola Abdulaziz o'ligi yoki tirigi. Ilohim tirik bo'lsin. Marhamat do'stlar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Sirlar ochilmoqda. Kommentariyada ogoh bo'lib yozishinglarni so'rab qo'ygan bo'lardim. So'kingan odamlar hech qanaqa ogohlantirishsiz to'g'ridan-to'g'ri blokka tushadi. Marhamat, tomosha qilinglar. Nima? Davay, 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 yig'in, yig'in yoshlar, hammasini yig'in. Hammasini yig'in. Hammasini yig'in. Men harf, qarochi, yurak. Yig'in. Nasi yirtilgan, sochi tashlangan. Yig'in hammasini. Yig'ishga harakat qilamiz. Ovozlar. Yig'in. Qatta bor ekan. Oling, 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 oling. Yig'inglar hammasini. Nimaligini bilamiz-da keyin. Mana maytda ham bor ekan. 2004-yil. Oling, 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 oling. 2004-yil. 2-fevral maytda. Olinchi, olinchi. 2-fevral. Ketdi. Yana nima bor yana? 10, 10, 10 olinglar, olinglar. Mana yana, mana, mana, mana. Oling. Bormikan? Mana, mana, mana yana, mana yana. 2004-yilmi-da Abdulaziz? Abdulaziz 2004. Xato bir narsani aytishim mumkin bo'lsa. Boshqa yo'qmi? Qaranglar. Qog'ozlar, qog'oz, qog'oz. Bu video aka cho'zilib ketadi, ikkita qism qilib beramiz-da. Buni bo'lib qo'yishsa. Bomni ham chiqaramiz. Dalil shuyam olib chiqib hozir birlashtirib o'qib nimalarni aytlardi kuvlash kerak kuvlangan joylar yo'qmi qaringlar bilmayapman buni hozir to'xtang ulaymiz ulaymiz hammasini oldi yo'qolmasina bittasi ham bu yerda ko'p o'tirishga o'xshayapti o'tirishgin qog'ozida mana mana yo'q. Oling siz aralashtirmanglar bunga, aralashtirmanglar. Oling, oling mashina alohida. Oling. Alohida oling. Birma-bir terib chiqish erimaymiz, erimaymiz. Endi harakatimizni. Qaranglar, mayit. Oddiy odam kelib bu qog'ozlarni manimcha tashlamasa kerak. Jonmozlar. Oling, oling, mular, ona, ona. Aralashtirmanglar bunga, bunga aralashtirmanglar faqat xatlarni. Fonoskopiya qilsa bo'ladi do'stlar, bu xatlarni fonoskopiya qilsak bo'ladi. Emina kimga tegishli xatlarni? Agarda Abdulazizga tegishli bo'lsa bu xatlar. Endi o'rtoqlariga tegishli bo'lishi mumkin, Abdulazizga tegishli bo'lishi mumkin. Mumkin, hozir birinchi ko'raylik. Haqiqatan agarda Abdulaziz bo'lsa, agarda Abdulaziz masalasi bo'lsa, xat Abdulaziz masalasiga tegishli bo'lsa, agarda xat. Fonoskopiya qilish mumkin bu xatni. Rahimjon, mana esingizda bo'lsa, psixolog opa oldingizga kelganda siz ikkita so'z so'ragansiz. Men esimda bori. İkkita so'z so'ragansiz. Birinchisi, siz kimsiz, o'zingizni tanishtiring deganda sizga xizmat guvohnomasini tanishtirganmi? Psixologlik haqida yoki yana birorta
tashkilotda ishlaydi, ishlaydigan haqida birorta guvohnoma, yurist haqida guvohnoma, birorta guvohnoma taqdim qilganmi? Hujjat taqdim qilmaganlar, opa. Men shu yerda aytay, hech qanday hujjat taqdim qilmagan. Qilmagan-a hujjat? Yo'q. İyi keyin yana bitta gap tarqaldi. İyi menda odamlarning oldida, odamlarning gapi bo'yicha gap tarqalyapti endi. Men uni ham o'zim ham eshitdim. Hali sanlar baxtli bo'lishingni ko'ramiz degan gap tarqalyapti. Bu gapga nima deb o'ylaysiz? Endaki bu gapga men sizga isbot qilib berishim mumkin. Birinchidan bu gap Ablaziz emas, qizni o'ziga aytganman. Chunki Ablaziz boshqa qiz bilan gaplashib yurganini ko'rganman, bilganman. Hali deganman, xudo bor tepada degan. Sana baxtli bo'lishingni ko'ramiz hali. Ha, shu ashi xudo bor degan maqsadda gapirgansiz-da endi. Bu narsa hali qaytadi, qaytardim yo'q, qaytmay qolmaydi degan maqsadda aytaman. Ichingiz og'rigandan gapirgansiz. Qizni o'ziga aytganman. Ha. Bu xudo bor, balki qaytardim yo'q, senga ham balki ablas xiyonat qilar degan maqsadda aytilgan. Bu hech qanaqa hali emas, u tahdid qilib, hali men buni yo'q qilib yuboraman degan ma'noda umuman gapirilmagan. Ko'pchilik shunaqa talqin qilyapti-ku, endi negativchilar ko'p yozyapti siz haqingizda. Ularga nima gapingiz bor? Negativchilar gapirayotgan gapim o'zim ham javob yozib turibman kommentariyalarga. Endi bitta gap, xudodan qo'rqinglar bo'ldi. Shu boshqa hech nima kerak emas. Sen namoz o'qisang ham jinoyat qiladi, bu besh mahal namoz o'qiyotganlarni ham ko'ryapmiz degan gaplar bo'lyapti. Ashi obязательно o'sha kommentariyalarga yozing odamlarga gapim aka. Hammani ham o'zingga o'xshatma. Hamma ham senga o'xshab namoz o'qib, hatto zino qilib, ichib, chekib yurmaydi. Shu. Rahmat katta. Yo'q, xafa emasman. Sizga hamma gaplar gapirdingiz. Qanaqa yordam kerak bo'lsa, Shuhrat aka, Farruh aka kelib so'rayveradi. Agar suhbatingizdan keyin, ushbu videodan keyin kimdir tahdid qilsa yoki boshlatsa, ichki ishlarga ham bizga ham murojaat qilishingiz mumkin. Rahmat katta katta. Ha, hurmatli do'stlar, mana Farruh jondan o'z xohishi bilan intervyuni oldik. Biz misol boshqa tahdid qilganimiz yo'q, boshqa narsa qilganimiz yo'q. Iltimos sam qilganimiz yo'q. O'zi bizni chaqirdi, to'g'rimi Farruhjon? Nima? Rahimjon, o'zingiz chaqirdingiz. O'zim shu narsani aniqlashtirib beray. Ha, shu maqsadda chaqirildi. Agar birortasi tahdid qiladigan bo'lsa, bu qonun bilan himoyalangan, bu bola ham O'zbekiston fuqarosi. Do'stlar, iltimos hamma bir-birini hurmat qilib o'zini bilib, birinchidan odam o'zini hurmat qilish kerak, birini negativ yozishdan oldin, keyin birovni hurmat qiladi. Mana ko'ryapsizlar, mana psixolog kashasini chiqarib ketdi. Rahim aybdor, 3 ta bola aybdor. U hali ekspertizaning xulosasi chiqqan yo'q. Abdulazizni o'zi yo'q, bunisi yo'q, unisi topilgan yo'q. Bu to'g'risi bunaqa noto'g'ri birovni shaxsiyatiga tegib, bu kommentariya yozishlaring bu yaxshi emas deb o'ylayman, do'stlar. Hammani farzandi bor, hammani tevasida Alloh turibdi. Hamma o'zi uchun javob beradi tevada. Hech kim uch kim uchun javob bermaydi. Hamma o'zi uchun tevada bir xilda javob beradi. Shunaqa savol bor-da yana. Psixolog bilan Telegramda yozib turibsizmi? Yo'q, anchadan beri yozishganim yo'q. Sizdan efirimizdan oldin yozishdim. Ha, meni nomerimni psixologdan olgansiz, aloqaga chiqdi. U psixolog sizni aybdor deb ko'rsatgan joyi yo'q. Efirda boshda hali siz bilan efir qilgan ekanlar yo'q-da. O'shanda bitta joyda 3-4 kun oldin bo'layotgan ishib ketibdi. Shunga oydinlik kiritmoqchiman. U men olib kelib, olib borib tashlab qo'yganimdan 1,5 oy o'tgandan keyin Abdulaziz o'zini kanalga tashladi degan gap chiqdi. 1,5 oy, hech qanaqa 3-4 kun yo'q, hech qanaqa o'sha kun emas. Shubadagi shunaqa 1,5 oy. Islom ham tasdiqladi, sizga tashlab berdim-ku rasm. Islom ham bu narsani tasdiqladi o'zini shaxsiy o'rtog'i. Hech qanaqa o'sha kuni yo 3-4 kun oldin bunaqa bunaqa degan gaplar yo'q dedi. Rahmat katta ukajon. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin.